ogohlantirish. Ushbu video ko'nglingizni xira qilishi mumkin. Terilarim xuddi plastmassa yonayotganiga o'xshab erib tushayotgandek edi. I still remember Putin. O'sha kun haliyam yodimda. 2000-yilning 24-dekabri. Kechki ovqat tayyor edi. Oshxonada ustarni tozalayotgandim. Unhone kuch socha nahi, samjha nahi. Gusse mein aake khade rahe. Aur bahut zor se jhapka. Erim o'ylab ham o'tirmasdan jahl bilan kirdi-da, menga qattiq tarsak tortdi. U avval ham sepim uchun shunday urgandi. Men rasm chizardim. Mo'y qalamlarim kerosin solingan shisha idishda edi. U mo'y qalamlarimni jomga tashladi. Qo'liga gugurtni olib yoqdi-da, "Mana senga" dedi. O'sha soniyada menga o't ketdi. Bo'ynim, ko'kragim, qornimga. O'zimni himoya qilaman desam, qo'llarim ham yondi. Bularning bari 3.5 yashar o'g'limning ko'z o'ngida yuz berdi. U "Oyim yonayapti, sen oyimni yondirding" deb qichqirardi. 2.5 oydan keyin kasalxonadan uyga qaytganimda 4ga kirgan o'g'lim pushti va oq aralash yuzimga qarab, "Oyijon, juda chiroylisiz. Xuddi pushti chaqaloqdek" dedi. Ab kitne pink pink baby lag rahe ho na? 2 yil 8 oydan keyin esa erim bolamni olib uyni tark etdi. O'g'limni o'sha kun 2003-yildan beri ko'rganim yo'q. O'shanda men kurashchi sifatida yangi hayotni boshladim. 2012-yilda Dehlidagi ommaviy jinsiy zo'ravonlik holati katta shov-shuvga sabab bo'ldi. Matbuot jabrdiydani Nirbhaya, ya'ni dov yurak deb atay boshladi. Snehani Nirbhayaga atalgan spektaklda o'ynashga chaqirdilar. Nirbhaya natak real. Bu tomosha chin voqealarga asoslangandi. Unda ayollar o'zlari yuz tutgan zo'ravonliklardan hikoya qiladi. Poyafzal, kamar, tepkilar, mushtlar. Nirbhayani Bu spektakldan ko'p narsa o'rgandim. U tobora kengayib, dunyo bo'ylab 300 marta ko'rsatdik. Xudo meni tirik qoldirdi. Bu chehra uchun yangi shaxsiyat yaratishimga imkon berdi. O'tgan 10 yil ichida jamiyatning kuyish va kislota qurbonlariga munosabati biroz o'zgargandek. Men o'zimni jahon go'zalidan kam deb ko'rmayman. Men go'zalman deyman, chunki bu shunday.